Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz. Yangi bozorda oldidan liftlik uyimiz, 7 etaj, 6 etajda joylashgan ijaramiz. Hamma jihozlar bilan 200 dollar deyilyapti uyimiz. Санузел lari, hojatlari alohida joylashgan, tualet, vannalari. Keyin mana bu oshxonamiz. Oshxonada кухонный mebellarimiz bor. Gaz, мойка, двухконтур lar. Uyimiz manzili Yangi bozor. Afsona гостиница oldida joylashgan. 7 этажка li liftli uyimizni 6 etaji. Xonalarimiz alohida alohida. Bu zal, kirish qismi uyimiz. Uylarimiz, buni xonalari alohida alohida joylashgan. Uyimizni narxiga kelayotgan bo'lsak, uyimiz 200 dollar deyilyapti. Faqat oylarga qo'yiladi. Pastda murojaat qilish uchun telefon raqamlarimiz, bemalol telefon qilishlaringiz mumkin.